Bugun mana shunday zo'r yangilik bo'ldi. Джо Байден yutdi. Tramp yutgizganiga tashlandi. Qarang, parashyutingiz ochilmay qolmasin bo'lsam. Xudo ko'rsmasin. Agar parashyutim ochilmay qolsa, lekin shunga o'xshagan vaziyat agarda bo'lsa, mani hech qanaqa pretenziyam yo'q. Farimcha gapni cho'zib yubordik. Ketdik parashyutdan sakrashga. Parashyut sportini juda ham yaxshi ko'raman va butun hayotim davomida 3ta holatda hamisha parashyutdan sakrashga harakat qilaman. Birinchisi, xuddi Amerikaning 41-chi prezidenti Jorj Bush otasiga o'xshab, har 5 yil. Ikkinchisi, mochalimda, uchinchisi esa eksklyuziv yangiliklardan xabar topganimda. Bugun esa shunday yangilik bo'ldi. Ya'ni Джо Байден rasman Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentlik saylovida g'olib bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, MrOtabekTv kanaliga va New Jersey shtati, Amerika Qo'shma Shtatlariga xush kelibsizlar. Men yonimda Sirojiddin, Mr. Hoppa kanalining rahbari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bir marta istam. Rahmat. Bugun mana shunday zo'r yangilik bo'ldi. Джо Байден yutdi, xudo xolisa. Va shu munosabat bilan men 4000 metr tepalikdan sakramoqchiman. Nima deysiz shunaqa yangilikka? Sizga yaxshi yangilik bo'ldi, lekin men Джо Байденga ovoz berganim yo'q, men Tramp tomoni bo'lgandim, shuning uchun tabriklayman sizni, esalaman yutqizganingizdan. Lekin qabul qilamiz, a? Albatta, yaxshi emas Amerikada yashaymiz va bu yerda bu narsa muammo emas. Kim kimga ovoz berishdan qat'i nazar. Bayden yutganiga tashlaysiz, men Tramp yutqizganiga tashlayman. Qarang, parashyutingiz ochilmay qolmasin bo'lsam. Demak, hurmatli do'stlar, hozirda biz demak, parashyutdan sakraymiz. Bundan oldin men Dubayda, qolaversa Buyuk Britaniya va O'zbekistonda parashyutdan ko'p marotaba sakraganman, lekin afsuski Amerikada bu sakraganlarim hisobga olinmas ekan. Shuning uchun bugun men instruktor bilan birgalikda sakrayman. Shuning uchun Amerika standartlari boshqacha ekan. Aynan Amerikada demak bo'lgan o'sha sakrashlar hisobga olinar ekan. Chetdagisi esa afsuski yo'q. Hech qisi yo'q, harakat qilamiz. Bu yerda ham ko'p marotaba parashyutdan sakrashga. Agarda ko'proq shunaqa yaxshi xabarlar bo'lsa. Demak, ushbu videoni tomosha qilishdan oldin bir konkurs e'lon qilmoqchimiz. Mana shunday eksklyuziv tarzda xuddi o'zimkidek shu yerda sotib oldim. Mana shunday zo'r bir kiyim. Mana shu Skydive degan cross keys, shunaqa kompaniya. Shular orqali biz mana bugun sakradik. Xudo xolasa sakraymiz, xudo xolasa. Va mana shunday ajoyib kiyimni biz kimga sovg'a qilamiz? Demak, shartimiz shunda. Birinchisi, agarda siz birinchi marotaba parashyutdan sakraydigan bo'lsangiz, ushbu sakrashga siz qanaqa nom bergan bo'lardingiz? Masalan, shaxsan o'zimda eng zo'r yangilikka qarab sho'ng'ish. Bu menda mana shunda nom. Sizda qanaqa nom bo'ladi? Eng eksklyuziv, eng ekstraordinar nom g'olibi g'olib bo'ladi ushbu videoni tagida. Demak, agarda kommentariy yozsa, to'g'rimi? To'g'ri. Va MrOtabekTV kanaliga Otabek Mahkamovning Instagramiga hamda Mr. Hoppa kanali bu YouTube'da hamda Instagram'da mana shu kanallarga obuna bo'lish shart. Natijani qachon aytamiz? Keyingi videoyizda e'lon qilsangiz bo'ladi mana. Juda ham yaxshi, demak, keyingi videoda men natijani e'lon qilaman va mana shu sovg'ani agarda biz o'zbekistonlik vatandoshimiz, demak, agar Amerikada yashayotgan vatandoshimiz agar yutadigan bo'lsa, demak, Amerikaning har qanday shtatida bemalol Gavayidan boshlab Alyaskagacha men yo borishim mumkin yo yuborishim mumkin. Agarda, demak, dunyoning boshqa chetidan yoki O'zbekistonni o'zidan yutadigan bo'lsa, u ham muammoli joyi yo'q, shundoqini pochtadan yuboramiz, to'g'rimi? To'g'ri. Farimcha gapni cho'zib yubordik. Ketdik parashyutdan sakrashga. Hozirdan ushbu videoga like qo'yib qo'yamiz. Dislike bilan adashtirmagan holda va uchishga ketdik. Tabiki, chto u vas tak mnogo bumagi? ФБР поступай на работу. Hurmatli do'stlar, mana demak, parashyutdan sakrashdan oldim. Mana shunda bir tonna qog'ozga imzo qo'yasizlar. Men hayotimda qara shuncha ko'p marotaba 10 minut daqiqaning ichida
demek imza qo'ymaganim. Xuddi bir FBRga ishga kirgandek. Shuning uchun demak mana shunday hujjatlar. Bu deganim, agarda oddiy qilib haligi chapani tilda aytganda, xudo ko'rsmasin, agar parashutim ochilmay qolsa, yoki shunga o'xshagan vaziyat agarda bo'lsa, meni hech qanaqa pretenziyam yo'q va agarda bo'ladigan bo'lsa ham, sud-masud yugurib o'tgan paytda o'sha sudlarning hamma xarajati mani bo'ynimda ekan. Mana shunaqa narsa. Shuning uchun hurmatli do'stlar, parashutdan sakrashdan oldin, mana shunday hujjatlarga imzo qo'yishdan oldin, ularni yaxshilab o'qib, qanaqa yuridik, demak, bu yerda holatlar borligini o'zingiz uchun o'rganib chiqishingiz kerak. Oddiy tilda yozilgan, buning uchun yurist bo'lish shart emas. Lekin yurist bo'lsangiz menga o'xshab, tushunish sal osonroq bo'ladi, lekin baribir sakrashdan sizni bu narsa qoldirmasa kerak. Demak, sakrashga judayam kam vaqt qoldi. Biz yana bir bor aytib o'taman, hozirda o'zidan like bosib qo'yamiz, chunki sizlarga shunaqa bir eksklyuziv videoni ko'rsatishga harakat qilaman. All right, what are we doing here today? I did one of the best times in my life, that's why I'd like to jump right now. As Elvis Presley once said, now or never. Hurmatli do'stlar, hozirda sakrashni boshlaymiz, parashutdan va ushbu 4000 metrlik tepalikni birgalikda zabt etishga tayyor. Let's get it, trustees! Welcome back. Definitely not the last time. It's really good. Mana o'tolar sizlarga yoqligiga umidaman. 4000 metr tepalikdan mana shuna qilib mazza qilib uchdik. Demak, xudo xolasa hayotimda ko'proq eksklyuziv voqealar, tug'ilgan kunlarim va albatta mo'jizalarim bo'lsa, bunday sakrashlarni birgalikda davom etamiz. Agar shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat dislike radashirgan holda MrOtabekTv kanalida va tepaliklarda ko'rishganda ko'rishguncha.